Landi, Landi, to'yimni birinchi qismi boshlandi. Ogohlantiraman, to'yimni 3 qismga bo'laman. Albatta, bitta bolaga 3 marta tegaman. Qanday qilib deysizmi? 3 ta oq ko'ylak kiyaman. Bittasi O'zbekistonda ZAGSda, ikkinchisi to'yda, uchinchisi esa Qozog'istonda. Balki to'rtinchisi ham bo'lar Koreyada. Endi unisi Allohning izmida. Shahoda topcha, to'yimda bitta bo'lar ekanman desam, bir pat qarasam, onam ham shatta makiyajga o'tirib olibdilar. Bu yerda bitta motivatsion gap aytib ketaman. To'y kuni kelindan faqat onasini chiroyli bo'lishga haqqi bor. Au, bunaqasini aniq ko'rmagansizlar. Endi ko'rib mendan bilib olasizlar. Лайфхак: krossovka bilan kelin ko'ylak kiysanglar, davrani hech kimga bermaysizlar. Bu yerda свидетель im haybaydi, Wi-Fi yonib qolgan shekilli, tinmay o'ynaydi. Hamma kuyov to'ralarni yig'lab kutib olsa, biz likillab o'ynab kutib oldik. Anavi gap esga tushdi. Meni to'yim, meni to'yim, bir men erga tegmay ekan, hamma bildi. Bu yerda o'zimizcha kelin kuyovlar birinchi marta bir-birimizni shunaqa holatda ko'rib, qo'rqib ketamizmi, qochib ketamizmi, yo'qmi, sinab tekshiryapmiz. Hammasi joyida. Eng ta'sirli nuqtasida gapirmayman degandim, lekin gapirmasam kadrda ko'rinib qolibdi. Enam xursandligidan nevaram erga tegyapti deb qarsak chavoribdi. Bu yerda shuncha yig'lasam ham Shahoda topcha шпаклёвка mni beton qilganmi deyman, hech tushim oqmaydi. Erimga qarab shatta yuring oldimga tushing deb moshinaga o'tirib oldim. Bu yerda nevaralarimga 40 yildan keyin mana bobong bilan to'yimizdagi rasmim deb rasm ko'rsatish uchun kabobchini yonidagi Love Story Begobodda ham fotosessiya qilib oldik. Orada свидетель im bilan shatta kuyov bolani tashlab ham qochib yubordik. Sababi Shahoda topcha bizni ikkinchi kelinlik obrazini qilish uchun kutib turgandilar. Bu yerda tirillab quyonni ham orqada qoldirib, shunaqa chiroyli qilib qo'ydilar. Davomini keyingi qismda ko'raverasizlar.